Assalomu alaykum. Bugun Ziyoda ismiga qo'shiq aytamiz. Assalomu alaykum hammaga, qadrdonlar, do'stlar, yurtdoshlar, birodarlar. Mana pomidorlarimiz so'yibdi. Mana shu огород o'zim qarayman, bolalar hammasi ishga, o'qishga ketadi. Xo'jayin ham ishga ketadilar. Bo'sh vaqtimda o'zim qarayman, mana огородlarni. Hammasini noldan o'zim qilib chiqqanman, faqat yerlarimizni o'g'limiz chopib bergan. Mana ag'da kartoshkalar, faqatcha kechirolmay qildik. Chunki o'rtada ro'za Ramazon bo'lib qoldi. Ulgurmadik. Ro'za tutib, ro'za bilan band bo'ldik. Ro'za chiqqanlaridan keyin mana kartoshkalar hamma narsani ekdik. Hop. Bu hovlimiz, mana nariyoqqa makkalar ekilgan, nariyoqqa kartoshkalar ekilgan. Sekin-sekin o'nglayapmiz. Mana pomidorlarimiz. Mana bitmagan qurilishlar bor. Hovli to'la olma daraxti. Hozir ko'rsataman. Qani. Mana qurilishlarimiz bitmagan. Mana uzumlarimiz. Mashalloh so'yib yotibdi mevalarni. Endi hali hosillarini yozlarda yeymiz hammamiz. Mana olmalarimiz. Hop, olmalarimiz hammasi 5 yulduz, lekin bu olmalardan hosil olish qiyin bo'lar ekan. Qurt juda ko'p tushadi. Haftasiga dorilaymiz. Baribir o'shanda ham qurt tushadi. Hosillar sifatsizroq bo'lib qoladi. Juda qiyin masala ekan. Mana giloslarimizni qushlar yeb bo'ldi. O'zimiz ham yeganimiz edik, ikimiz bilan baravar. Shu keladigan qushlar mana ko'ringlar, oho, qanchasini yeb qo'yishadi. Mayli, duo qilishadi. Hop, bundan tashqari men uyda o'tiraman. Mol bor uyda, shu molni qarayman. Juda esli jonivor. Hozir ko'ramiz, mana yotib damini olib, ertalabki zavtrayni qilib olgan. Jonivor. Kechi. Oy, молодец. Telefonda ko'rib cho'chiyapti shekilli. Juda nima yaxshi. Odamni yaxshi ko'radi. Shu oldiga kelsangiz yalashni boshlaydi. Qandaydir begona surayapti. Soatlab o'tirsangiz, soatlab yalab o'tiradi. Chunki juda ham bolajon sigir. 3 ta bolasini sotdik. Jonivor ancha yildan beri biz bilan birga. Men endi mana yoshim o'tib qoldi. Endi uyda o'tirish kerak, nimalardir qilish kerak deb o'tirmayman. Telefonimiz qo'limizda, sun'iy ilovasi bor. Sun'iy intellekt ilovalari bor. Mana endi qishloqda uyda o'tirish kerak, ish yo'q, nimadir qilish kerak deb o'tirmayman. Qo'limizda telefonimiz bor. Telefonimizda ilovalarga to'lib yotibdi. Men shu ilovalardan foydalanib, hali orada multfilmlarimni ham qo'yaman, multfilmlar ham yasayman. Keyin sun'iy ilovasi bor. Ana shu ilovaga qo'shiq ham yozdiraman. Hozir shulardan bittasini qo'yib beraman. Ko'rib maza qilinglar, fikrlaringizni yozinglar. Ziyoda ismiga qo'shiq qilganmiz. Ziyodalarni hammasiga jo'natib qo'yinglar. Ketdik. Assalomu alaykum. Bugun Ziyoda ismiga qo'shiq aytamiz. Bir eshitib ko'ramiz. Qo'shiq qanday chiqdi? Ziyoda isming juda chiroyli, kulging bilan qalblar bo'lar nurli. Go'zalliging bahordek ochilar, senga boqsa dil